Ey hemşirem, siz Rasulullah sahabelerning oila ishlariga maslahat so'raganda aralashganmi va yoki shaxsiy turmushi deb qarab, aralashmaganmi deb qiziqayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu savolga javob berish uncha tasga to'xtamaydi. Bu vaqtda Nu'man ibn Bashir sizga so'zlab beradi. Anam dadamdan melining bir qismini menga berishni talab qildi. Dadam bir yil o'tgandan keyin bu ishga ma'qul bo'ldi. Anam o'g'lingizga bergan narsangizga payg'ambar alayhissalomni guvohchi qilmoqchi men rozi bo'lmayman deb turib oldi. Shuning bilan dadam meni u vaqtlarda men kichik edim. Rasulullohning yeniga yetilib bordi. Dadam, "Ya Rasululloh, bu o'g'limning onasi. O'g'limga bergan narsamga sizni guvohchi qilishimni xohlaydi ekan", dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Ey Bashir, sening buningdan boshqa bolalaringmi bormi?" deb so'radi. Dadam, "Ha" dedi. Buni anglagan Rasululloh, "Ey Bashir, undaq bo'lsa meni bu ishga guvohchi qilma. Chunki men nohaqchilikka guvohchi bo'lmayman", dedi. Ey hamshiram, inson haqiqatan qalbidan boshqa hamma narsaga o'ziga ega. Onaning bir bolasini boshqa bolalarga qaraganda bakrak yaxshi ko'rishi bu normal bir ahvol. Bu hargizmi boshqa bolalarni yaxshi ko'rmaydiganligidan derak bermaydi. Masala shuki, bir qiz bilan bir o'g'ilga bo'lgan moyillik va ularga bo'lgan his tuyg'u insonning qalbida bo'lib, buni inson kontrol qila olmaydi. Alloh bizni qalbimizdagi his tuyg'ular uchun jazolamaydi. Ammo ularga qilgan muomalamiz, berganlarimizda odil bo'lmasak rozi bo'lmaydi. Siz bolalaringizning hammani o'xshash yaxshi ko'rmasligingiz mumkin. Chunki inson qalbini kontrol qila olmaydi. Ammo siz ularga o'xshash muomala qila olasiz. Siz ularga beradigan narsa keraklarda hadiya berishda odil bo'la olasiz. Adolatning hech qanday mehr-muhabbat bilan munosabati yo'q. Adolat barliq his tuyg'ulardan ustun turadigan ajoyib bir esil fazilat. Alloh bizni dushmanlarimizga adil bo'lishga buyurgan tursa, yaqinlarimizga qandoqmi adil bo'lmay tura olamiz? Zayd ibn Xattob Umar Faruqdan necha yil burun musulmon bo'lgan va uningdan musulmon bo'lganligini yushirgan. Dadisi Xattob ularga, bolalarga qattiq qo'lliq bilan muomala qiladi. Zayd Hazrati Umardan 10 yosh cho'ng bo'lg'achqa, uningga bir tuqqandek emas, balki dadidek muomala qiladi. Shuning uchun Umarning qalbi akisi Zaydga bog'lanib qolgan. Zayd ibn Xattob Alloh yo'lida hijrat qilganlarning dastlabkilaridan biri bo'lib, Rasululloh bilan barliq janglarga qatnashgan. U Abu Bakr Siddiqning xalifalik davrida Yamam urushida murtadlarga qarshi urushda Abu Maryamning qo'lida shahid bo'lgan. O kuni u musulmonlarning bayrog'ini ko'targan edi. Umar akisi uchun intayin qayg'urgan bo'lib, har qatim uni eslaganda ko'z yosh qiladi. Keyin Abu Maryam qayta musulmon bo'ldi. Kufrlikdan keyin iymonga qaytdi. Umar ibn Xattob xalifalik davrida bir qatim uning bilan uchrashib qolib, Alloh bilan qasamki men seni yaxshi ko'rmayman dedi. Abu Maryam, meni yaxshi ko'rmaganliging sababli haqqimdan cheklamsan dedi. Umar yo'q dedi. Abu Maryam, meni yaxshi ko'rmaganliging sababli sening haqqing yo'q narsani mendan tortib olamsan dedi. Umar yo'q dedi. Abu Maryam, agar mushunda adolatlik va insoflik bo'lsang, meni yoqtirmasang mayli dedi. Umar ibn Xattob hatto akisining qotilligimi, garchi uni yoqtirmasimi adil muomala qilib, xalqning orasida ayrimchilik qilmagan bo'lsa, siz o'zingizning bir parchasi bo'lgan farzandlaringizning orasida garchi o'xshash yaxshi ko'rmagan taqdirdami adil bo'lishga buyurilgansiz. Ey hamshiram, odatda bolalar muomala, sovg'at berilgan narsalardagi ayrimchiliklarga bakli sezgur keladi. Alloh taolo bizga payg'ambarlarning qissasini faqat ibrat ilish uchun so'zlab bergan. Yaqub alayhissalom bilan Yusuf alayhissalomning qissasida siz oladigan ibrat bor. Albatta, Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining uningga qilganlari aqlanishga tegishli bir ish emas. Ammo Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomga bo'lgan cho'nqur muhabbati va uningga bo'lgan haddidan ziyoda andisi nihoyat aniq bilinib turadi. Mana bu haddidan ziyoda mehr-muhabbat Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining qalbida kundashlik o'tin tutashtirgan. Shuning uchun farzandlaringizga muomala qilganda Allohdan qo'rqing. Siz bolalaringizning orasida ayrimchilik qilsangiz, haddidan ziyoda muhabbat ko'rsatsangiz,
ularning orasida ziddiyat tug'ilishiga sabab bo'lasiz. Ularning o'tirg'i sovuqchilikni siz sep qo'ygan bo'lasiz. Shuning uchun siz o'z qo'lingiz bilan tuqqanlarchilik munosabatini uzib qo'ymang. Ularning orasida o'zingizmi qurbon bo'lib ketadigan bir o'tni tutashtirib qo'ymang. Ey hamshiram, siz yo'ldishingizning birla ayoli bo'lmasligingiz mumkin. Uning sizdan boshqa ayollardan bolalari bo'lishi mumkin. Hech kim sizdan kundashlaringizning bolasini o'zingizning bolasidek yaxshi ko'rishingizga zo'rlamaydi. Aqli bor odam buni sizdan talab qilmaydi. Chunki bu birinchidan insonning tabiatiga xilof. Ammo siz yo'ldishingizning kundishingizning bolalariga bermagan narsalarni sizning bolalaringizga berishni talab qilsangiz, qiyomat kuni so'roqqa tortiladigan bir zulmni qilgan bo'lasiz. Bir hadisda kimiki bir musulmonning haqqidan o'ziga tegishli bo'lmagan narsani tortib olmoqchi bo'lsa, qiyomat kuni o'tdan yasalgan yugan bilan yugallindi deyilgan. Sahobalar, "Ya Rasululloh, agar ozg'in narsa bo'lsa-chi?" deb so'rag'inida Payg'ambar alayhisalom, "Garchi arak daraxidan bir tal yog'och chog'liq narsa bo'lsa-mu shundoq" deb javob bergan. O'ylab beqing. 1 riyal, 1 dirham yoki 1 dinarga keladigan misvoq chog'liq narsa bo'lsa-mu, harom yemang va bolalaringizning harom yeyishiga yo'l qo'ymang. Chunki Alloh taolo mirosni qon va tuqqanlarchilik munosabati sababidan bekitgan. Bu mehr muhabbat va yoki havoyi havas sababli emas. Shariatda sizning bolalaringiz dadis tarafdan qaraganda kundishingizning bolalari bilan o'xshash. Balki sizning tulqagan qizingiz bo'lishi mumkin, yoki namrat bir o'g'lingiz bo'lib, uning boshqa qarindoshlarining ahvoli uningdan yaxshiroq va sizga ko'proq yaxshilik qilishi mumkin. Yo'ldishi boy qizingiz tulqagan qizingiz bilan o'xshash emas. Boy o'g'lingiz bilan qo'li qisqa o'g'lingiz o'xshash emas. Agar siz qo'li qisqa bolangizga yordam qilmoqchi bo'lsangiz, ularning orasida dushmanlik paydo qilmaslik uchun buni yoshirin holatda qiling. Agar siz bir tuqqanlarni o'zaro yordam qilishga qiziqtirib, bayroqini kambag'alning ahvolidan xabar olish qiziqtira olsangiz, ajrga erishsiz. Boylari namratlarga, ahvoli yaxshilari yo'qsullarga yordam qilsin. Lekin vasiyat va mirosda adolat Alloh belgilagan asos o'lcham. Buningga hech qanday e'tiroz qilinmaydi. Ammo hayot vaqtingizdagi yaxshilikda barobarlik bilan emas, odillik bilan muomala qiling. Bolalaringizning orasini chingitish uchun tirishchilik ko'rsating.